Assalomu alaykum azizlar, hurmatli obunachilar, kuzatuvchilarim. Bugun fikringizga Hayot aziz, hayot muqaddas nomli hayotiy hikoyamni havola etmoqchiman. Marhamat. Ushbu audio kitobchamda hayotim davomida men uchun qadrli bo'lgan ayrim voqealar haqida yozdim. Maqsadim hayotiy xotiralarim va yozgan she'rlarimni fikringizga havola etish hamda dunyoda sof vijdonli yaxshi insonlarning bor ekanligi, bu dunyoda kimgadir qilingan yaxshilik, ezgu amallarning mukofoti faqat yaxshilik ekanligiga, inson qalbi toza, imonli bo'lsa, uning hayot yo'llarini yorug' nurlar yoritishiga o'zi guvoh bo'lishi, haqiqat egilsa-da sinmasligiga, yomonlik javobsiz qolmasligiga, insonlarni kechira olish matonati, ajrlar sababchisi, ikki dunyo saodatiga olib boruvchi yo'l ekanligiga ishonganligim va mulohaza qilishimdan iboratdir. Men oddiy bir o'zbek qizi Muqaddasxon Isaqova 1955-yilning 14-oktyabr kunida jannat makon O'zbekistonning Andijon shahrida tug'ildim. Buni umr deydilar. Hozirgacha yashab o'tgan hayotimni Yaratganning menga atalgan inoyati va mazmunli hayot deb ayta olaman. Albatta, o'tgan umrimning so'qmoqlarida ko'p qiyinchiliklarni ko'rgan bo'lsam-da, shu bilan birga bir oddiy o'zbek qizi muvaffaqiyatlarga erishdim. Mening bolaligim 9 yoshimda otamning vafotidan so'ng bir kunda yetim bo'lib qolganligim bilan yakunlangandi desam to'g'ri bo'ladi. Oilada 5 farzand bo'lib, men 3-farzand edim. Yoshligimdan juda sho'x, aytganini amalga oshiradigan va ko'p vaqtini faqat otasi bilan birga o'tkazadigan, otasiga ergashib yuradigan erka qizcha edim. Hatto maktabga ham har kuni dadam olib borar edilar. Oilaviy sharoitlarimiz sababli biz Toshkent shahrida yashaganligimiz uchun 1-3 sinfni Toshkent shahridagi maktabda o'qiganman. Dadamning vafoti va Toshkentdagi 1966-yilda bo'lgan zilziladan keyin oilamiz Andijon shahriga to'liq ko'chib kelgan. Dadam bilan bog'liq xotiralarimni ulkan yaxshiliklar, mo'jizalarga boy, quvonchlar bilan to'lib toshgan, baxtiyorlikda o'tgan bolalik hayotim bilan xotirlayman. Men 3 yoshimdan samolyotlarda Toshkentdan Andijonga, Toshkentga uchib borishimizni, poyezdlarda yurishlarimiz, markaziy telegrafga borib, kabinalarda Andijondagi qarindoshlar bilan telefon aloqasi orqali gaplashishlarimizni, bizning uyimizga Andijondan mehmonlar, buvalarim, buvlarim, ammalarimni kelishlarini yaxshi eslayman. Dadam barcha bayramlarda hammamizni yetaklab do'konlarga olib borishlarini, bizga yangi liboslar, kiyimlar olib berishlarini eslayman. Ayniqsa Yangi yil bayrami arafasida Toshkentning Xadira hududidagi hovlimiz ham shu joyda bo'lgan. Hozirda ham shu fontanlar bor. Fontanlar atrofida qator qilib o'rnatilgan Yangi yil archalari bilan bezatilgan ko'p ertaknoma do'konchalardan dadam bizlarga yaxshi, chiroyli kiyimlar, o'yinchoqlar, shirinliklar sotib olib berar edilar. Dadam juda mehribon, hammamizni yaxshi ko'radigan, farzandlarini sizlab, erkalab gapiradigan, oilasini qadrlaydigan va oila ta'minotini yetarli darajada but qilib qo'ygan ota bo'lganlar. Men uchun mo'jiza bo'lgan bir kun haqida sizlarga so'zlagim keldi. O'sha yili 4-5 yoshlarda edimmi, dadam odatdagidek bizni Yangi yil sovg'alari bilan tabrikladilar. Shunda men Qorbobo ham menga sovg'a beradimi va u qachon bizning uyga keladi desam, bugun kechasi soat 12:00 da Yangi yil bilan birga osmondan uchib keladi. U Ayoz bobo, siz uni kuting,
va u albatta sovg'a beradi degandilar. O'sha kuni uxlamasdan qorbobo kelishini kutishga qaror qilganman va kravatimni tashqariga olib chiqib berishlarini so'raganman. Dadam kravatimni tashqariga, ayvon, verandaga olib chiqib, meni issiq kiyintirib yotqizganlar. Lekin o'sha kuni kechasi uzun oppoq soqolli Ayoz bobo osmondan Yangi yil deb yozilgan yonayotgan yulduzchalar bilan birga uchib kelib, menga sovg'a berib ketganini aniq ko'rganman. Bu holatga juda ishonganman. Ertalab tursam, men uyda yotibman. Yostig'imni ostida esa qorbobo menga berib ketgan o'sha sovg'a bor edi. Men bu mo'jizaga hozir ham ishonaman. Bir ozdan so'ng uxlab qolgan ekanman. Dadam meni uyga olib kirib yotqizib, yostig'imni ostiga sovg'a qo'yib qo'ygan ekanlar. Otam vafotidan so'ng onam bu og'ir musibatdan juda qiynalganlar. Uzoq kunlar kasal bo'lib yotib qolganlar. 1-2 oycha o'tgandan so'ng o'zlarini ham, bizni ham mehnat qilishga jalb qilganlar. Bolalar tarbiyasi, ta'minoti faqat onamiz zimmasida edi. Onam irodali, imoni mustahkam, juda hayoli, tarbiyali, bir so'z bilan aytganda oqila, go'zal ayol edilar. Onam chevar bo'lganlar va igna bilan quduq qazib, hayotning har qanday og'ir sinovlariga bardosh berib, halol mehnat bilan o'zlarini hayotini farzandlariga bag'ishlab, bizni hech narsaga muhtoj qilmasdan voyaga yetkazganlar. Yoshim kattaroq bo'lib, onajon, bu hayotda juda qiynalgansiz desam, men sizlar bilan qiynalganlarimni qiyinchilik demayman. Mening eng og'ir musibatim otangdan ayrilganim bo'lgan. Otang kabi bekamu ko'st, halol, vijdonli, komil, chiroyli insonlar kamroqmi? Men bir umr otangni itoatida va belgilab bergan tartibida ularga sodiq bo'lib yashab o'tdim deganlar. Yana shuni aytamanki, onamni o'z hayotidan norozi bo'lib noliganlarini bilmayman. Hech qachon nochor qoldim yoki pul yo'q demaganlar. Shunday kunlar bo'lar ediki, ro'zg'orda kamchiliklarni borligi bilinib qolar. Lekin onam bu haqida bolalariga bildirmaganlar. Bu kabi holatlarni faqat men bilar edim. Chunki oilamizning savdo ishlarida hisob-kitob daftari asosan menda bo'lar edi. Yoshlik yillarimda ko'rgan qiyinchiliklarimni qanday izohlashni ham bilmayman. Uyimiz, pulimiz, yegulik, oziq-ovqatimiz, kiyishga kiyimimiz doimo yetarli bo'lgan. Faqat hovlidagi og'ir ishlarni bajarishda qiynalardik. Hovlimiz katta bo'lib, mevali daraxtlar ko'p bo'lgan. Toklarga qarash, daraxtlarni kesish, kuzda anor va anjirlarni yerga ko'mish, qishga ko'mir jamg'arish, o'tinlarni aralash, qishda qor kurash, hovlining devorlarini ta'mirlash ishlarini asosan onam ikkalamiz bajarar edik. Opalarim tikish ishlarida onamga yordamchi bo'lishgan va oiladagi o'g'il bola bajaradigan ishlar 13 yoshimda to'liq mening zimmamda edi. Bir yilni hech ham esimdan chiqarmayman. 1968-1969 yilning qish faslida qalin qor yog'ib, tomlarni kurash zarur bo'lib qolgan. Hamma o'z uyini tomini har kuni kurar edi. Ko'pchilikni tomlari qorni ko'tara olmay bosib qolgan. Men ham belimga belbog' boylab, baland tomga chiqib, tomga o'rnatilgan temir ustunga ehtiyot chorasi sifatida belimdagi belbog'imni ipga mahkam qilib bog'lab, har kuni qor kurardim. Juda qiynalardim. Onamga bildirmasdan yig'lab olardim. Tomdan tushgunimcha onam pastda kutib turardilar. Hayot meni bu kabi qiyinchiliklarga bardoshlik qilib tarbiyaladi. 13 yoshimda g'iz zavodidan pishgan g'isht olib kelganman va hovlimizni qo'rg'on devorini qayta qurganmiz. Buni ham bir ajoyib xotira bilan eslayman. G'iz zavodiga borsam, yoshi katta odamlar, navbat ko'p, hamma birinchi bo'lib g'isht olishni talab qilar
va harakat qilar edilar. Birinchi kuni bu olomonga kira olmadim. G'isht sotib olish tartiblarini umuman tushunmas edim. Ertasi kuni yana bordim. Hamma meni chetga surib chiqarar edi. Shunda olomonni ichiga kirib, menga g'isht sotinglar deb baqirganman. Kassirni oldida bir kishi, u haydovchi ekan. "Iya, qizim, senga g'isht kerakmi? Otang yo'qmi?" dedi. "Otam o'lgan, akam ham yo'q, pulim bor" dedim. Shunda o'sha haydovchi amaki, "Ey odamlar, shu kichkina qizni g'ishtini men olib mashinamda tashib beraman" dedi. Hamda qo'limdan pulimni olib kassaga to'ladi. Chek va ruxsatnoma olibdi. Meni yetaklab g'ishtlar pishgan pechlar oldiga olib borib, katta zil mashinasiga g'ishtlarni ishchilarga yuklatgan. Hamda meni ham mashinaga chiqarib, manzilimizni so'rab, sotib olgan g'ishtlarimizni olib kelib berganlar. Shunda men g'isht sotib olish tartiblarini ham tushunib olganman. Katta mashina ichida, haydovchining yonida kichkinagina qizcha g'ishtlar bilan mahalla ko'chasi bilan hovlimiz oldiga kelsak, ko'chada qo'shni erkaklar turishgan ekan. G'isht olib kelganimni ko'rib hayron qolishgan. Qishga tayyorgarlik ko'rish uchun 4-5 tonna ko'mirni ko'mir skladdan sotib olib kelib, o'sha kuni bir o'zim arava bilan hovlimizning chekkasida bo'lgan omborxonaga tashib qo'yar edim. Kuzda ko'mir olgani bordim. U yerda yana o'sha haydovchi amaki meni ko'rib qoldi va darrov pullarimni olib ko'mir olishimga yordam qilgan. Yana o'sha mashinasida uyimizga olib kelib berganlar. Shunda men sizni faqat g'isht tashib yurarsiz deb o'ylovdim. Sizga rahmat aytmoqchi edim dedim. U amaki, men g'isht ham, ko'mir ham tashiyveraman. Qaysi joyda ish ko'p bo'lsa, o'sha joyga boraman. Menga rahmat aytishingning hojati yo'q. Tashish pulini berding-ku deganlar. Lekin o'sha insonni hozirgacha katta hurmat bilan eslayman. Hayotda, jamiyatimizda bu kabi halol, samimiy insonlar juda ko'p bo'lishini istayman. Bu amakiga chin yuragimdan rahmat aytaman va oxiratlarini obod bo'lishini Yaratganni o'zidan duolarimda so'rayman. Bu insonlar yaxshi odamlardir. Shu kabi qiyinchiliklar yoshlik paytlarimda ko'p sodir bo'lgan. O'sha davrlarda 1-may Xalqaro mehnatkashlarning birdamlik kuni hamda 7-noyabr Oktyabr revolyutsiyasi kuni bayramlari katta tayyorgarliklar bilan nishonlanar va bayram arafasida ko'cha qo'rg'on devorlarini ta'mirlash zarur hamda mahalla raisi shaxsan o'zi xonadonma-xonadon yurar edi. Onamga ortiqcha gap aytmasinlar deb qo'shnilardan 1-2 kun oldinroq qo'rg'on devorlarimizni maxsus apparat yordamida oqlab qo'yardim. Yana uyga biror zarur jihozlar sotib olish kerak bo'lganda, xolodilnik, televizor, stol-stullar sotib olish masalalarida qiyinchiliklar ko'p bo'lgan. Tayyor pulimizga o'z vaqtida zarur jihozlarni sotib ololmas edik. Qarindoshlardan yordam so'rab, ularni bo'sh vaqtlarini kutardik. Shuningdek, hovlimizdagi xonalarni ta'mirlash ishlarini bajartirishda ustalar bilan kelishish, ular tomonidan bajarilgan ishlarni nazorat qilish, bajarilgan ishlarga to'lovlarni amalga oshirishda o'g'il boladek muomala qilish zaruriyati nihoyatda sezilardi. Bir so'z bilan aytsam, bir erkak kishi bajaradigan mehnatlarda juda qiynalganmiz. Bunday ishlar mening jajji zimmamga yoshligimdan tushgan va meni bardoshli, irodali, onamning yonida ishongan yordamchisiga aylantirganligi sababli onam meni o'g'lim der edilar. Qiyinchiliklar bilan katta bo'lganligim sababli albatta oliy ma'lumotli bo'laman deb harakat qilganman. Maktabda a'lo baholarda o'qiganman. 8-sinfni tamomlab ishlamoqchi bo'lib 1970-1972 yillarda hisobchilar tayyorlash texnikumining kechki bo'limida o'qiganman va kunduzi maktabda o'qishimni davom ettirib 10-sinfni tamomlagunimcha bir vaqtning o'zida hisobchi mutaxassisligi bo'yicha o'qib qizil diplom olganman.
shu davrga ishga kirmoqchi bo'lib so'rab surishtirib viloyat statistika boshqarmasiga ish so'rab borgan ekanman. U joyda bir xodim bo'lim boshlig'i bo'lib ishlar ekanlar. Meni eshitib, qizim, orzularing yaxshi, faqat bu boshqarmada ishlash uchun shu diplom yetarli emas. Maktabni tamomlab Toshkent xalq xo'jaligi institutiga kirib, uni tamomlab kelsang, bu tashkilotda ishlaysan. Seni albatta ishga olamiz deganlar. Men maktabda o'qib yurgan davrlarimda kam gapiradigan, oilam hayotini chuqur o'ylaydigan, asosiy o'g'il bolalar bajaradigan ishlarni bajarishga doim shay turishga majbur bo'lgan, bo'sh vaqtlarini dugonalari bilan birga o'tkazishga, bolalarcha o'yinlar bilan mashg'ul bo'lishga imkoniyati yo'q qizaloq bo'lib qolgan edim. Texnikumda o'zimdan katta yoshli insonlar bilan o'qiganman va do'stlarim ham asosan o'zimdan katta yoshlilar edi. Taqdirning taqozosi bilan maktabni tamomlab, o'sha 1972-yili Toshkent xalq xo'jaligi institutiga o'qishga kirganman. O'qishga kirish davrlarim ham ajoyib sarguzashtlarga boy bo'lgan. Onam Toshkentda o'qishimga qarshi bo'lmaganlar-u, lekin qizim, otang, akang bo'lmasa, Toshkentga sening orqangdan kim boradi? Hujjatlaringni shu Andijondagi institutlarning biriga topshirib, shu joyda o'qiy qol deganlar. Nima qilishni bilmay qiynalganman, lekin hayot meni mustaqil, jasoratli qilib tarbiyalab bo'lgan edi. O'zimga, bilimimga ishonar, o'sha vaqtlarda o'zimni faqat o'zim himoya qilishim, har qanday noto'g'ri ishlardan saqlanib yurishimni tushunib yetgan edim. Toshkentga borib, o'z vaqtida hujjatlarimni topshirish maqsadida hech kimga aytmay hujjatlarimni tayyorladim va opamni Toshkentga borib jiyanlarimni o'ynatib kelaylik deb ko'ndirdim. Toshkentga bordik. Endi qanday qilib bo'lsa ham hujjatlarimni topshirishim kerak edi. Opamni jiyanlarim bilan Beshyog'ochdagi institut ham shu yerda edi. Komsomol ko'liga, hozirgi Magic City parkka olib bordik. Ularni u yerda qoldirib, magazinga borib kelay deb institutga chopdim. Qabul komissiyasiga kirsam, hujjat topshirmoqchi bo'lganlar juda ko'p. Hayron bo'lib qoldim. Chetga chiqib turgan edim, bir ziyoli amaki shochib chiqib ketayotgan ekanlar. Ular bilan salomlashib, negadir ulardan maslahat so'radim. Hujjatlarimni ko'rsatdim. O'sha amaki hamma hujjatlarimni ko'rib berdilar va qayerliksiz deb so'radilar. Men andijonlik ekanligimni aytganimda, "Iya, andijonlikmisiz? Qani bu yoqqa yuring" deb meni hujjatlar qabul qiladigan xodimning yoniga olib bordilar va shu qizchani hujjatlarining hammasi bor joyida ekan. Iltimos, tekshirib qabul qilib olinglar deb hujjatlarimni ularga topshirib chiqib ketdilar. Hujjatlarni juda oson topshirib, opamni oldiga bordim va biz o'sha kuni Andijonga qaytib ketdik. Lekin hujjat topshirganimni hech kimga aytmadim. Keyinroq institutda o'qib yurgan davrimda hujjatlarimni topshirishga yordam bergan, menga yaxshilik qilgan bu insonni Toshkent xalq xo'jaligi institutining Andijon filiali rahbari ekanligini bilganman. Oxiratlari obod bo'lsin. Bu insonlar yaxshi odamlardir. Andijonga kelganimdan so'ng endi Toshkentga ketish, imtihonlarni topshirish rejalarini tuza boshladim. Mening baxtimga sinfdosh dugonam Toshkentga tog'asining o'g'liga turmushga chiqayotganligini aytib qoldi va dugonalarimizni Toshkentga to'yga bora olmasligini aytib juda xafa bo'ldi. Men unga Toshkentga o'qishga hujjatlarimni topshirib kelgan sirimni ochdim va u rozi bo'lsa, ular bilan birga ketishi mumkinligini aytdim. Shunday qilib, to'y kuni ham keldi. Men onamga bor haqiqatni aytib, dugonam bilan birga ketishimga ruxsat so'radim. Onam dugonamning onasi bilan gaplashib, birga ketishimga rozi bo'ldilar va Toshkentda bizning tanish yaqinlarimiz borligini, manzillarini taxminan tushuntirib, ularni topishimga yordam berishlarini so'radilar. Bizlar bir avtobus odamlar bilan kelinni Toshkentga olib ketdik. Borganimizda kelinni
kuyovning uyiga emas, kuyovning o'sha Sebzor mahalladagi andijonlik yaqin do'stlarini uyidan karnay-surnaylar bilan olib chiqib ketish maqsadida avval ularning uyiga tushdik. O'sha kuni to'y to'polon o'tdi. Biz Andijondan kelgan mehmonlar birinchi tushgan uyimizda qoldik. Ertasiga onam aytgan tanishlarni topish maqsadida ular bilan gaplashdim. Yana mo'jiza yuz berdi. Bizlar men qidirayotgan tanishlarimning uyiga kelgan ekanmiz va shu xonadonda turib kirish imtihonlarini topshirdim. Ushbu tanishlarimiz menga kirish imtihonlarini topshirish vaqtlarimda o'z xonadonlaridan menga qulay sharoitlarni yaratib berganlar va mendan pul yoki biror narsa talab qilmaganlar. Bu insonlar yaxshi odamlardir. Shu yili o'zim xohlagan Toshkent Xalq xo'jaligi institutiga o'qishga kirish baxtiga ega bo'ldim. Men juda xursand edim. Lekin onam aytganidek, meni orqamdan keladigan otam, akam yo'q. Men bir o'zim yolg'iz edim. Bu yolg'izlik emas edi. Chunki ortimdan menga ishongan, meni qudratli qilib turgan matonatli onam, mehribon onajonim bor edilar. Shunda bildimki, Yaratganning inoyati ulug', keng qudratli bo'larkan. Agar o'zi qo'llasa, o'sha insonni yo'llarini yoritib, mashaqqatlarini oson qilib, ezgu maqsadlariga yetib borishga yo'l ochib qo'yar ekan. Institutni 1977 yil tamomlab, shu yili shu institutda aspiranturaga o'qishga kirdim va 1980 yili uni tamomladim. Ilmiy ishlarimni asosan yakunlagan edim. Bir necha ilmiy maqolalar chiqarishga erishganman. Lekin oilaviy sharoitim, farzandlarim yosh bo'lganligi sababli nomzodlik dissertatsiyasini o'z vaqtida yoqlay olmaganman. Aspiranturada o'qib yurgan vaqtimda yoshing o'tib qolyapti, singlingni ham uzatishimiz kerak deb meni turmushga chiqarishmoqchi bo'lishdi. Kuyov ham topildi. O'qishimni tamomlashim kerak desam, kuyov mayli men kutaman degan. Aspiranturani tamomlashim arafasida to'y bo'ldi. Yaxshi oilaga kelin bo'ldim. Turmush o'rtog'im haqiqatdan mard, jasoratli, meni tushunadigan inson edilar. Albatta, turmush so'qmoqlarida ham ko'p qiyinchiliklarni ko'rdik. Lekin endi men yolg'iz emas, yonimda kuchli inson bor edi. Ikkalamiz birgalashib bir shirin, mustahkam oilani qura oldik. 2 o'g'il farzandli bo'ldik. Halol mehnat qildik. Uy-joylar qurdik. Har yili oilaviy dam olishga, kurort sanatoriyalarga, sobiq Soyuz tarkibida bo'lgan bir nechta katta shaharlarda sayohatlarga bordik. Baxtli hayot kechirishga intildik. To'ylar, nabira sunnat to'ylari, yubileylar qildik. Yaqin do'stlar, quda andalar orttirdik. Hozirda farzandlarim oilali, 6 nafar nabirasini buvisi bo'ldim. Ikkala o'g'lim ham oliy ma'lumotli bo'lishdi. Ishlashadi. Kelinlarim ham oliy ma'lumotli, yaxshi qizlar va yaxshi oila bekalari bo'lishdi. Ular ham davlat tashkilotlarida ishlashadi. Biroq onam 2012 yili va turmush o'rtog'im 2015 yili vafot etdilar. Mening yuragim sindi. Bu musibatlarni yengish qiyin ekan. Men o'zimni yo'qotib qo'ygandek edim. Go'yoki daryoning bir qirg'og'ida qolib ketganman-ku, boshqa qirg'og'iga o'ta olmasdim. Qo'limdan ushlab, meni tortib oladigan kuch va jasorat yo'q edi. Men kechagina baxtli, quvnoq bir yosh bola edim-u, bir kunda ulg'ayib, keksa, majolsiz, sochlarim oqarib, g'arib insonga aylanib qolgandek edim. O'zimni yana mehnatga otdim. Nafaqaga chiqqanimdan so'ng ham 13 yil o'zim ishlagan moliya boshqarmasida 2022 yilgacha ishladim. Shu davrda Yaratganning menga bergan yana bir inoyati bilan 2020 yilning yanvar oyida umra safariga imtiyozli yuborildim. Ka'ba atrofida tavof qilib, unga qarab ibodat qilib o'tirganimda to'lib yig'ladim. Quvonchdan ko'z yoshlarim shunday oqar ediki, yonimda bir kuchli ilohiy qudrat turganligini sezdim. Shu maydonda ajib mo'jizalarni guvohi bo'ldim. Hech narsani o'ylamasdim.
ongim tiniq bo'lib qolgandek his etdim. Kayfiyatim quvnoq bo'lib, ruhiyatimda jasorat paydo bo'ldi. Allohning qudratiga, u har bir musulmon insonning qalbida, yonida bo'lishiga, meni o'zining panohida bir umr asraganiga hamda bir ojiz, oddiy o'zbek qizini eng baxtli ayol darajasiga yetkazganiga, keksaygan vaqtimda namoz o'qib, sajdalar qilib, Qur'onni o'qish va uqish sharafiga muyassar etganligiga hamda umrim davomida insonlarga bog'liq bo'lmaydigan, insonlar imkoniyatlaridan yuqori hamda mustasno bo'lgan bunday ilohiy mo'jizalarni menga nasib etganligiga shukronalar va tasannolar aytaman. Yana bir meni xursand etadigan baxtga ega bo'ldimki, 2025-yilning mart-ramazon oyida umra safarini o'g'lim bilan bajarish imkoniyatiga muyassar bo'ldik. Bormagan insonlarga bir armon, borgan insonlarga 1000 armon deb aytilgan samimiy tilaklarning to'g'ri ekanligiga yana bir bor ishondim. Madina va Makka shaharlarini juda sog'ingan ekanman. Ka'ba atrofida tavof qilganimda o'zimni baxtli his etdim. Qayta shukronalar aytdim, duolar qildim. Nafaqaga chiqqanimdan so'ng o'zimni limon yetishtirish, 60 tupdan ko'proq mevali daraxtlari bor kichik bog' yaratish bilan band qilganman. Hayotimning o'tgan davrlarini eslab bir necha she'rlar yozdim. She'rlarim badiiylashtirilmagan, oddiy tilda yozilgan jaydari she'rlar bo'lsa-da, asosan yuragimdagi gaplarimning bir parchasidir. Vujudimda yengillik paydo bo'lishi uchun she'rlarimni YouTube kanaliga qo'yganman. Qaysidir she'rim hech bo'lmaganda bir insonga ma'qul bo'lsa, men bundan xursand bo'laman, go'zallik olaman va hayotda yashayotganligimdan faxrlanaman. Yozaman desam, bu hayotda topganlarim va yo'qotganlarim, shirin xotiralarim, sof muhabbatim, unutilmas mazmunli xotiralarim ko'p. O'tgan hayotimning har bir kuni bir dastonga teng. Oilam, ota-onam, farzandlarim, jigarlarim, qarindoshlarim, do'stlarim, hamkasblarim, qo'ni-qo'shnilarimning o'zi bir olamdir. Umr oqar daryo ekan. Vaqt shunchalik tez o'tarkanki, hatto uni sezmay qolar ekansiz. Oqib borayotgan umr daryosini faqat yaxshi xotiralaringiz bilan eslaganda bir nafasga to'xtatish mumkindek tuyulib, hayotning azizligi hamda muqaddas ekanligini aytmoqchi bo'larkan inson. Keyingi audio kitobimda hayotiy voqealar asosida yozilgan hikoyalarimni fikringizga havola etish niyatim bor. Siz bilan tarmoqlarda uchrashib, so'zlashganimdan o'zimni yanada baxtli his etaman. Yengil nafas olaman. Bu hikoyalarim kimningdir hayotiga yaqin bo'lib, o'sha insonlar qalbidan joy olsa, ularga taskin bo'lsa, ularning qahramoni sifatida gavdalansam, albatta bu ham men uchun katta motivatsiya, ilhom va yutug'imdir. E'tiboringiz uchun rahmat. Ushbu hikoyam yakunida fikringizga Muqaddas hayot nomli she'rimni taqdim etaman. Hijron nidolari alamli, hayot sinovlari ko'p dardli, qalbdagi olovlar bo'ronli, gapirganda so'zlarim mungli, borayapman, ko'zlarim yoshli, uzoqlarda qabr devorli, gullari tikonli, qo'limga sanchilar azobli. Bu dardlarni dard demadim, banda bo'lmas sinovsiz, izladim, topolmadim, men yig'layman, men yolg'iz. Muqaddas go'zallik, yorug'lik ko'klam, sog'inib bahorni etar kashfiyot, umrni berishga arzigulik ham eng oliy falsafa. Muqaddas hayot.